Uyda qilinadigan kollagenga javob bermayman, lekin bunga 100% javob bera olaman. Nimagaki, bu kollagenlarimiz пептидный, tez so'riluvchan, 12 soat ichida уже organizmingizda so'rilib, o'z ish faoliyatini boshlab beradi va tarkibi 95% kollagenni o'zidan tashkil topgan, пептидный kollagendan. Qulayligi shundaki, bu kollagenlarni любой joyda bo'lganingizda, ko'chada bo'lasizmi, tog'da bo'lasizmi, samolyotda bo'lasizmi, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, shundoq olasiz. Tayyor стик li bo'ladi. 200 millilitr suvga solib, aralashtirib, shundoq ichib yuborasiz. Ta'mi ham juda yam zo'r, olchani ta'mi keladi. Yaqinda ko'zimga blefaroplastika qilgan edim. O'sha vrachga borganimda yoshimni so'ragan, yoshimni aytganimda сразу aytdida: "Sizda ortiqcha umuman teri yo'q ekan", dedi. "Lekin sizni yoshingizda ko'p mijozlarimiz kelishgan edi, ozgina ortiqcha teri bo'ladi, нижний века ni olganda oldirib tashlardida ular ham", deyapti. "Bo'lsa, olib beraman deb aytyotgandim, lekin sizda nimagadir yo'q ekan", deb qoyil qoldi. Homiladorlikda yoki emizikli paytda ichsa bo'ladimi shu kollagenni deb, albatta, kollagenimizni ichsa bo'ladi. Nimagaki, homiladorlik paytida ko'pligi juda yam ko'p растяжка tushadi, terilari quruqlashadi, без конца qichishishni boshlaydi. Bu kollagenlarni ichganda terilarni elastik qilib beradi va yumshoq holatda bo'ladi, питать qilib beradida, shuni hisobiga растяжка lar tushishini oldini oladi va teri unaqa darajada qurib ketmaydi. Shu pachkamiz 10 kunga yetadi. Agar bu kollagenga beauty blendimizni ham qo'shib ichadigan bo'lsangiz, yana ham yaxshiroq natijaga erishasiz. Buyurtma uchun direktga murojaat qiling.